Hayotimizga kafolat yo'q. Shuning uchun har bir amalni birinchisi va oxirgisi deb qilish kerak. Namoz o'qiyapsiz, peshin. Peshinga keldingiz. O'ylamang, bugun peshin o'qdim, kecha ham o'qdim. Yo'q. Kechagi peshin yo'q. Shunday deb tushuning. Kechagi amallaringiz yo'q deb qarang. Mana shu peshin, bitta peshin. Asrga yetmasligi mumkin. Menga najot beradigan bitta amal shu hozir meni so'rab turibdi. Deb turib qilish kerak. Tilovatni ham, sadaqani ham. Ha biz katta sahovatlar qilib qo'yganmiz. Buni ham qilamiz, mayli, shuncha ish qilgan dedingizmi? Bo'ldi, ketinglar amallar. Oldingi amallarni Allohdan umidini kutib turasiz, qabul bo'lishini. Inshaalloh qabul qiladi. Kafolat yo'q lekin. Shuning uchun qabul bo'lmagan deb qaravering. Va hozir shu amalni birinchi marta qilyapman deb biling. Va ikkinchisiga hayotga kafolati yo'q, oxirgisi deb biling. Shunda ixlos hosil bo'ladi. Ana shu birinchi deb bilishingiz xumul bo'ladi shu. Oldingi amallarni ko'p o'rgan bo'lasiz. Xumulni bitta vajhi, bitta ko'rinishi. A kishi agar o'zida amalni ko'rsa, men falon ishlarni qilganman, faloncha qori chiqarganman, pistoncha masjid qurib qo'yganman, falon odamlarni qutqarib qo'yganman deyaptimi? O'sha amal Allohga qabul qilinmagan bo'ladi.